Telegram, Instagram, WhatsApp, galereyaga kirmaysiz. Nimaga kerak? Настройка ga kerakmi? Yo bo'lmasa будильник ka kirib, будильник qo'yib beraymi? Ma baloni. Menga ishonmaysiz a? Rus tilida bir gap bor. Никто не жвижим. Demadingiz? Yo bo'lmasa hali mushukka o'xshab o e, a e, o, a e demadingiz? Ma'nosi hech narsa abadiy emas. Alvido. Va, onasini emsin, погода ga qarab ish qiladimi? Gapiga qornim og'rib qoldi. Men jicha siqilib kelay. Yomg'irlar, yomg'irlar. Hamdam uchuvdi-yu, nima men ucholmayapman? Yog'ar demay demay. E, bo'ldi. Siqilavermang. Dadam siz bilan gaplashar ekanlar. Yuring. Mana sizga aytgan yigitim. Qizim baxtli qilish uchun nimangiz bor? Bitta holim bor, keyin kontragim bor, keyin bir ikkita banklardan qarzim bor, kredit olganman. Shu turishingda qizim baxtli qilmoqchimisan? Necha yoshsan o'zi? 20 yosh. 20 yoshli Abduqodir Husanovning Geliki bor.